Fantom ichkariga kirib oldik. Qarang. Qotil o'sha. Kiyimni almashtiramiz. To'xtang. O'g'irling. Kimsizlar? Bu yerda nima qilyapsizlar? Men biz men hozir kimligimni aytaman. Bilasizmi? Mana qayerda ekansizlar? Qidirmagan joyim qolmadi. Ularni taniysizmi? Taniyman. Bular Zani guruhining raqqoslari. 3-akta sahnaga chiqishlari kerak. Sizningcha ular bu libosni shunchaki kiyib yurishibdimi? Isbotlab beringchi. Isbotga hojat yo'q. Ko'rdingizmi? Bechoralarni tinkasi quridi. Borib suv olib keling endi.